Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda mingdan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turf olam. Ukraina fuqarosi Vladimir Zelenskiyni 3 sentyabr kungi butun dunyoga video murojaatida aytishicha, Rossiya armiyasi 3 sentyabr kuni Ukrainani Kursk viloyatiga bosqini uchun misli kutilmagan og'ir darajada zarba bilan jazoladi. Ma'lum qilinishicha, Rossiya armiyasi 3 sentyabr kuni Poltavadagi aloqa institutiga zarba bergan. Agar Zelenskiyga ishonilsa, ayni paytda 41 nafar kishini o'ligi topilgan, 180 nafar kishi jarohat olgan. Ukrainaning Miratvorots agentligini mazkur zarba bo'yicha bergan ma'lumotlariga ko'ra esa, qurbonlar soni Zelenskiy aytganidan 5 barobar ko'p va ularning aksariyat qismi ballistik raketa zarbasidan hosil bo'lgan yong'in paytida tiriklayin yonib ketdi. Vladimirlarni kenjasi aytgan 41 nafar askar murdasi esa xarobalar ostidan olingan tanish mumkin bo'lgan o'liklar sanaladi. Miratvorotsni urg'u berishcha, Poltavadagi aloqa instituti ko'pdan buyon chet ellik yollangan jangchilarni tayyorgarlik o'tashi va mehmonxonasi vazifasini bajarib kelgan va bu bino harbiy shtab xaritasida 179-chi o'quv amaliyot markazi nomi bilan qayd qilingan edi. Xullas, Rossiya armiyasi Zelenskiy aytganiday 3 sentyabr kuni Ukrainaga Kursk viloyatiga bosqin uchun o'ta og'ir tarzda jazo berdi. Endi Ukraina frontidagi vaziyatga qisqacha e'tibor qaratamiz. Deep State agentligini xabar qilishicha, 3 sentyabr kuni Rossiya armiyasi Ugledar yo'nalishida Ukraina ichkarisiga shimoli-sharq bo'ylab umumiy 4 km maydonni egallagan holda kirib bordi. Bu esa Deep State'ga ko'ra Kiyev uchun hudud jihatidan bir kun uchun juda yirik yo'qotish sanaladi. Endi Ukrainani Putinni qamoqqa olmagan uchun Mongoliyani jazolash to'g'risidagi Dog Popsasiga to'xtalamiz. Union agentligini bildirishicha, 3 sentyabr kuni Ukraina Tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Georgiy Tixiy Mongoliyaga tahdid bilan bayonot bergan. Uni o'zini tahdidida aytishicha, nima emish Ulan-Bator xalqaro jinoiy sudning qarori va talabiga tupurib, Putinni hibsga olmadi va o'zi uchun xalqaro maydonda keskin vaziyat hosil qildi. Ukraina Tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Georgiy Tixiyga ko'ra, Kiyev endi Ulan-Batorni Putinni qamoqqa olib, Gaagaga topshirmagani uchun jazolanishiga kafolat beradi va Mongoliya ham xuddi Rossiya kabi G'arbni sanksiyalarini kuchini guvohi bo'ladi. Eslatib o'tamiz, Georgiy Tixiyni bu tahdidiga Rossiyaning sobiq prezidenti Dmitriy Medvedev juda qisqa muddatda aniqroq, juda tez javob berdi. Medvedevga ko'ra, xalqaro jinoiy sud nomli tashkilot yoki organ faqat va faqat Qo'shma Shtatlarni buyrug'iga ko'ra faoliyat yuritadi va bu organning qarorlari faqatgina Qo'shma Shtatlarni soyasida kun ko'radigan davlatlarda amal qiladi. Shunday ekan, Gaaga sudining orderi Amerikaning iti bo'lishga rozilik bildirib, uni buyruqlarini so'zsiz bajaradigan davlatlarga tegishli xolos. Mongoliya esa unday davlatlar nomi yozilgan ro'yxatga kirmaydi va asosiysi, Rossiya har kuni tongda Washingtondan keladigan topshiriq va ko'rsatmaga asosan boshqariladi degan davlatlar bilan Mongoliya singari yaqin hamkorlik qilmaydi. Tabiiyki, unday mamlakatlarga Rossiya prezidenti Vladimir Putin qadam qo'ymaydi. Dmitriy Medvedevning javobini esa Ukraina Tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Georgiy Tixiyga yetib borgani aniq. Endi Finlandiyani Rossiyani quruqlik orqali qo'shin tortishidan qo'rqqanidan yangi barpo qilinishi kutilayotgan chegara devoriga yana balandlik qo'shganiga oid xabarga o'tamiz. Yelya agentligiga Finlandiya chegara qo'riqlash xizmati matbuot kotibini bildirishicha, Helsinki endi o'zini Rossiya bilan chegarasiga yana 1.5 metr balandlik qo'shadi. Yilga ko'ra endi Finlandiya va Rossiya o'rtasidagi chegara devori balandligi 3.5 metrni, uzunligi esa 200 kilometrni tashkil qiladi. Ammo Yelena xavotiriga ko'ra, ming afsuski, bu chegara devori Finlandiyani Rossiyani hech bir raketasi yoki snaryadidan himoya qila olmaydi. Bu fakt. Turf olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.